Yana bitta idish bormi? Kolbasa solishdi. Yo'q, ikkita katta, ikkita Talinka bor-ku. Katta, ikkita kichkina. Bo'lmaguncha ovqat ustiga to'g'ri olamiz. Bo'lmaydi. Dam olishga Antaliyaga borish shartmi? Hozir to'p oldirib qo'yilgandi, lekin qaytarib ham Mana. olindi. Bir tomonda futbol bo'lyapti, Braziliya, Yaponiya. Xatosini o'zi to'g'riladi. Bir tomonda ovqat pishgan issiq. Noaniq pas. Soatidan 1200 mi qancha? 1200 atrofida balandlikda. Mana bunda choy qaynagan, mana qumg'on deganda. Bilaman. Mana bunaqa kollektiv, mana bunaqa aka ukalar. Endi tog' qo'ynida, tog' ko'rinmadi qorong'ida. Olov yonib turibdi mana. Aziz ukam, Nimaga? Gap yo'q ukam lekin. Sizlar. Mana bu kola falan. Tepagami? Kola fantalar oqyapti. Mana bu quyosh paneli mana. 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 Mana bitta olov yonib turibdi. Nima yetsin bunaqa maza qilishga? Kelmaganlar armonda lekin, ey. Shamol shunaqa zo'r. Ajoyib.